Assalamualaikum kawan Azmi. Selamat malam. Baru tak kecuali anda bukan rezeki nasib kita keluar. Cakar beri naik tuas. Baru tak kena. Tapi jelas kata saya bilang, mana boleh saya sekarang juga baru tak kena. Tak jadi tuas. Sini kawan. Umumiy farzandlar soni 4ta. Kimlar ismlar bilan sanabek farzandlar? Botler, Zoker, Bover, Sadoqat qizi. 4ta farzand bor. 4ta. Qaysi farzandi sizni ko'proq yaxshi ko'radi baradan? Botler bo'lsa kerak. Qolgan farzandlaringiz? Hammasi yaxshi ko'radi, hammasi. Hammasi. Rahmat, rahmat, xush kelibsizlar. Baribir farzandlarni bir-biridan ayirib bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, yo'q. Umuman bo'lmaydi. Bugungi shukona kuningizga bizning jamoamiz a'zolarini hozir ismlarini sanab o'tgan barcha farzandlaringiz taklif qilishgan bitta qarsak chalib qo'yamiz. Farzandlarni tayyorlagan sovg'alar. Qarsaklaringizga kirsin, rahmat, rahmat. Bering. Bugun darajamizning tug'ilgan kunlarida edi. Musobaqa turgan farzandlar. Bugun darajamizning tavallud ayyomlari ekan. Bugungi mana shu xursandchilik kunlarida biz farzandlarni darajamizga bir kunlik rahmatimiz yetkazib, kayfiyatlarini ko'taringlar. Yaxshi ko'rsangiz aytinglar ko'proq. Darajamiz hamda onajonimiz hamma narsaga tayyormiz. Sog'lik bo'lsin, sog'lik bo'lsin. Biz farzandlarni duo qilishdan charchamasalar, biz ham darajamizga mana shunaqa quvonch ulashdik. Kayfiyat ulashdan hech qachon charchamaymiz deb aytdilar. Xursandmisiz? Juda ham, juda ham. Kayfiyat ko'tarildimi? Ha, albatta, albatta. Bizani komandamiz kelishini bugun kutganingizmi, birodar? Yo'q, yo'q, hozir bo'lsa. Salgina mishini eshitdimi? Hozir aytishimni ham qo'ldim. Qarang, bacharlarim, sog' bo'lsin. Katakon rahmat. Ertalab soat nechida uyg'ondingiz uyqudan? Bugunmi? Bugun, ertalab. Tongda 5ga. 5da uyg'ondim. Qarang, hammamizni tug'ilgan kunlar, yaxshi kunlar yaqin kelgan sari, masalan, 2 kundan keyin hayit bayramini nishonlaymiz yoki bugun tug'ilgan kunimni nishonlaymiz deb hammamiz hayulimizni to'g'rimi, Barot aka? To'g'ri. Sizda hayulingizdan nima narsa o'tdi bugun ertalab? Bugun ertalab shuni tug'ilgan kunimni qanday o'tkazaman? Nima qilaman? Demishlar, o'ylab nima qilaman? Bugun biz bir narsadan xursand bo'ldik. Mehribon farzandlar tomonidan darajalariga shunday mehr ko'rsatilgan ekan. Farzandlar tomonidan otalariga shunday e'tibor ko'rsatilgan ekan. Bundan buyog'iga farzandlaringizning hammalari bilan faxrlanib yurish kerak. Doimo mag'rurlanib yurish kerak. Karomat otani tunlari bedor bo'lib aytgan allalariga. Siz bilan birgalikda halol luqma ko'rib farzandlarimiz yesin, farzandlarimiz yesin. Mana shu farzandlarimiz xalqimizga, oilamizga kerakli inson bo'lsin deb niyat qilib farzandlarni katta qilibsiz. Bugun farzandlarimni yaptiz. Xudo nasib qilgan kunlarda. Xursandchilik yaxshi kunlarda dadajonimiz hamda onajonimizni xalq safarlariga yuborish niyat qilib ibodatlar bitta qarsak chalib qo'yamiz farzandlarni bir-biriga tilaklarga. Mana shu qay ziyoratlarga bo'lganlarimizda ziyoratlardan qaytib kelgan vaqtlarimizda biz ham jamoamiz a'zolari bilan mana shunaqa xursandchilik kayfiyatida sizni kutib olish niyat qilib qo'ydik. Nasib, nasib. Bundan tashqari bo'lsa bo'lib yurgan farzand Botir aka tomonidan ajoyib sovg'a kelyapmiz. Sovg'amizni osti qavatida joylamizimiz bor. Yuqori qavatida Qur'oni Karimning maxsus suralari, farzandlar tushungan kitoblarimiz, qo'shimcha jihozlarimiz ham kelyapmiz. Ushbu kitoblarimizda tilovat qilganlarimizda, joy namozlarimizda, namoz o'qiganimizda musobaqa yurgan farzandlar.
Oldumuzda turgan farzandlar, siz uchun eng yaqin bo'lgan oila a'zolar. Aziz mehmonlarimizni duo qilishdan charchamanglar. Sizlarning duolaringiz bilan tirikmiz. Sizlarning duolaringiz bilan hayotda bo'lgan yashay zavqimiz ortadi. Ushbu salomimizni ham bildiramiz qantaylar bilan farzandlar nomidan barakaga sochiramiz. Marhamat. Xursandmisiz? Nima gaplaringiz bor? Bu safar turgan farzandlarimiz bizani kameramiz orqali kuzatib turibdilar. Nima gaplaringiz bor? Mayli. Karvonda assalomu alaykum yana bir bor. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Biz farzandlar o'zimizdan o'zimiz katta bo'lib qolamiz, to'g'rimi? Farzandlarni kamol toptirib katta qilishda ona sifatida siz ham qancha azob uqubatlarni, uyqusiz tunlarni boshingizdan kechirgan ekansiz. Bugun farzandlar darajamani shukrlik ularga bir surpriz ulashib, kayfiyatlarini ko'tarmoqchi bo'libdilar. Agar ruxsat bersangiz, sizlar ham bugun ajoyib kunlarga ishlamoqchimiz. Qayerlar bilan bugun turmush o'rtog'imizni tabriklab xursand qilib qo'yamiz. Hammalarga bir mehmonlar rahmat. Bugun farzandlarimga katta rahmat. Mana bugun turmush o'rtog'imni ko'rgan kishilar ekan, yuzlarga qarsilar. Farzandlarimizni boshiga, bizlarni boshimizga, hamma boshiga sog' salomat bo'lsinlar. Doim ro'yga yuringlar, yo'llar o'q bo'lsin. Farzandlarimizni omadini bersin, tebirsin, xudoni panohiga qo'ysin. Rahmat sizlarga. Rahmat. Turmush o'rtog'ingizga nima tilaklaringiz bor? Tilagim sog' bo'lsin, bo'linglar. O'zaro aqlab aytamiz. Sog' bo'ling. Yaxshi ko'raman. Qarsaylar bilan qo'llab quvvatlantiramiz bizlarga sizlarimizni. Sabahda bir kelganlar bugun farzandlar. Farzandlar nomidan keling. Bitta fotoga ham telefon qilib beringlar iltimos. Hozir ishlar aloqa. Sadoqat opa assalomu alaykum. Sizda ham farzandlaringiz bor? Nechta farzandingiz bor? Ikkita farzandni ona sifatida katta qilyapsiz, to'g'ri? Bugun siz uchun eng yaqin oila a'zolaringizdan biri davlatingiz, dadajoningizning tavallud ayyomi. Sizdan bugun qaysi gaplarni eshitamiz? Qaysi gaplar bilan dadajoningizga bugun rahmat aytib qo'yamiz? To'g'richa yuragidagi gaplarimiz, qachondan aytilmay qolgan gaplar bordir balki. Marhamat. Mikrofonimizga bizga ham eshitmoqchimiz. Ana sizni yaxshi ko'raman. Marhamat. Dadajon sizni yaxshi ko'raman. Bu tomondagilarga eshitmadi gapingiz, bu tomondagilarga. Dadajonim juda ham yaxshi ko'raman. Qarsaylar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Sizni yaxshi ko'raman deb aytgan gaplariga. Musofirdagilar bilan bormi aloqamiz? Mana, bor. Bering. Bu kishi qaysi birlari? Kenjakoylar. Bobir aka, bitta Botir akaga ham telefon qilib beringlar, iltimos. Ikkalar bir. Assalomu alaykum. Bizani ovozimiz eshitilyaptimi sizlarga? Qaranglar, mana sizlar boshladikmi? Sizlar ham sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar, bolalarim. Sog' bo'ling. Botir aka qayerdalar, Botir aka? Doimgiday internetimiz bir ishlab bir ishlamayapti. Botir aka qayerdalar? Botir aka bering telefonni. Botir aka. Botir aka assalomu alaykum. Botir aka.
Sizdan bugun qaysi gaplarni eshitamiz? Qaysi gaplardan dadajonimizni bugun tabriklab, xursand qilib qo'yasiz aka? Aye! Ebe. Marhamat Botir aka. Assalomu alaykum, dadajonlar. Rahmat, Rahmat, bacham, sağ bo'linglar, boshimizga sog' bo'linglar. Sizlarga ham jamoamiz a'zolari nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Sizlar uchun yaqin bo'lgan oila a'zolaridan mana shunaqa mehr e'tiborlashdan charchamanglar. Qayerda bo'lsalaringiz doimo sog'-salomat bo'lishga majbursiz. Katta rahmat. Rahmat. Davay boshlar. Bitta qarsak chalib qo'yamiz. Qarsak bo'lgan farzandlarni ko'ramiz. Sen oldi telefonni. Xursandmisizlar? Yo, bachalar. Barchaga kayfiyat ko'tarildimi? Bizani kamalamiz kelgandan keyin. Yo, yo. Farzandlarni duo qilishdan charchamanglar. Ular ham sizga mana shu quvonchlashdan, kayfiyat ulashdan hech qachon charchamaydilar. Mustabid yurgan farzandlar, oldimizda turgan farzandlar, bugun sizlarni hurmat qilib kelgan aziz mehmonlarimizni bitta duo qilib beringlar. Kimdan eshitamiz bugun duo? Ularni bezovta qilib qo'ymaylik bo'lmasa. Keling, assalomu alaykum. Agar ruxsat bersangiz, sizdan birinchi ajib tabriklar eshitmoqchimiz, keyin to'g'ri qo'l berasiz. Baribir. Temir kechib ko'tinglar, sanasa. Temirbek, rahmat avvalambor, xush kelibsizlar. Mana ukamning xonadoniga mana shu vaqtgacha menga yaxshi tilaklar bildirdim. Ukam sog'-salomatgina bo'lsin, Alloh bergan umrni armonsiz sog'lik salomatlik bilan kelinim bilan baxtli yashab, farzand, navira, aviralarini huzurini ko'rib yashasin. Mana rilga yuradi, yulga yuradi, doim o'sganisi bexatar bo'lsin, omadginasini bersin, topganiga baraka bersin, Rossiyadagi bo'lmang, sog' salomat bo'lsin, doim mana shunday yaxshi kunlarni shohida bo'lib yursin. Ukajon nasib bo'lsa, bu ish bilan tug'ilgan kuningni nishonla. O'tirganlar hammasiga nasib qilsin. Doim sog' salomat Allohning panohiga bo'lgan. Endi bitta chiroyli qilib duo qilib berasiz. Aziz mehmonlarimizni, mustavrid yurgan yaqinlar, aka-ukalar, opa-singillarimizni, bugungi mehmondorchilikka kelgan mehmonlarimizni marhamat. Rahmat. Xay. Alhamdulillah Rabbil alamin va salatu vassalamu ala rasulina Muhammad ala alihi va ashabihi ajmain. Mehmonlar xush kelibsizlar ukamni xonadoniga. Mana bunaqa tug'ilgan kunlar yaxshi bo'lsin. Doim Allohning panohiga ukajonim kelin bilan baxtli yashasin. Alloh bergan umrni bearmon yashasin. Nasib bo'lsa shu xonadonga chaqaloqlar aqiqa tuyla bo'lsin. Olgan yangi mashinasi ham muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Doim shu xonadonga yaxshi kunlar bo'lsin. Xush kelibsizlar. Yaxshi kelibsizlar. Allohning panohiga yaxshi bo'ringlar. Doim nima desam, yaxshi niyatlar yo'ldosh bo'lsin. Orzularing amalga oshsin. Yaxshi kunlar yo'l bo'lsin. Omin, Alloh xayr qilsin. Rahmat. Rahmat sizga, abituriyentlar hamda bo'lmoq uchun talabaga undan tashqari Botir aka, siz haqingizdagi ko'pchilik bilmaydigan bir sir ochdi bizning komandamiz. Bilasizlarmi mana gina? Nima sir ekan shu narsa? Mehmonlarimizga qiziqdi. Bular bilmaydi, bu yoqqa qaramang ularga. Bularda xabar yo'q ekan. Qarang, Botir aka biladilar, men bilaman, siz bilasiz. Chiqamiz.
Nima sir bo'lishi mumkin? Yo'q, bunaqa sir bo'lishi mumkin. Bor ekanda shu. Yo'q. Taqdir qilib ko'ringchi mayli. Bu bo'lmaydi, o'sha qaram. Yo'q. Rostdan bo'lmaydi. Yo'q, bunaqa sir yo'q. Bor ekanda. Yo'q. Bu taraqa aytdilar. Dadajonimiz ajoyib chiroyli raqsga shodlar dedilar. Mana shu yilning sirimiz. Siz bilan raqsga tushish uchun ikkita maxsus ayiqpolvon olib keldik. Siz bilan raqsga tushish. Mani bachalarim, nabiralarim hammasi raqsga tushdi. Siz boshchiligingiz, ruxsat bersangiz. Siz boshchiligingiz. Men o'zim yashlab chiqdim. Qaysi sha raqsga tushamiz bugun? Keling, hammalaringizni ayiqpolvon bilan raqsga taklif qilamiz. Keling, avvalo.